qaranglar, Mercedes-Benz S63 AMG Tiffany Edition. Hop, bu yerda 4 litrli va 8 turbo 4 612 ta otib chiqqan, lekin 0 dan 100 gacha 3 sekund. Qanaqasiga? 22. 3 sekundda chiqishi mumkinmi? Mana shu avtomobil. Kommentariyada o'zingizlar fikringizni qoldiringlar, men hayron qoldim lekin. 612 ta otuvchidan 8 ta otuvchigacha ekan. Yani 330 maksimal skorosti, lekin 0 dan 100 gacha 3 sekund deb qo'ygan. Bilmadim. Kommentariyada fikringizni qoldiringlar.